qilib qo'yamiz. Muborak bo'lsin to'ylaringiz, ko'z oydin, yangi tushgan uylaringiz ko'z oydin deya quvonayotgan Olomboy akalar, Munavvara ammajonlarga, Murodjon akalar, Gavhar ammajonlarga, marhabo go'zal Jasurbek, Mansurbek akalar qadrdonlarga, Mahmudjon akalar qolmasin, Diloromxon xolajonlar qolmasin, Maqsudjon akalar qolmasin, Hilolaxon chechalar qolmasin, Boburjon akalar, Dilnozaxon opalar, Temurbek kuyovlar hech biri qolmasin. Ta'zimlarni qiladi Nilufar oy opalar, Umidjon doilarga chiroyli ta'zimlarni qilib qo'yamiz. Yana ta'zimlar, kelin salomlar davom qiladi. Umidjon, marhamat. Ko'p yashang baxtiyor do'stimiz, ustozlarimiz San'atjon akam, Muzaffar akam, hammalariga katta rahmat. Ana men ham ustozlarimiz qatori, mana do'stlarimiz qatori Shuhratjon akamizni, Nasiboy opamizni, hamma qarindoshlarni, qadrdonlarni yana bir marotaba chin yurakdan muborakbod qilamiz. To'ylar o'ngimdan bo'lsin. Kelinchak qizimizni xizmatlari buyursin, baxtli, saodatli bo'lsinlar. Ana kelin salomlarni davom qildiraveramiz, ta'zimlarni qilaverasiz bo'lmasa. Ostonasi oltin bo'lsin deganlar, yurgan yo'li yorqin bo'lsin deganlar, peshonasi oydin bo'lsin degan niyat etganlar mana endi doilari Rimboy doilarga, Mariya xolamiz, Yaqutjon xolamizga, Hasanboy, Yo'ldoshboy, Abdulla, Sanjarbek doilarga, Ro'zika xolamizga, Rohila, Zuhraxon, Mardonaxon opalarga, Oybekjon akalarga, Xolibika enangizga egilib egilib.